Men Yakkabog' tuman Kattabog' mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Uvot qishlog'idanman. Biz bir necha marta mana shu ichimlik suv to'g'risida tuman hokimimizga, viloyat hokimiga, inson huquqlari bo'yicha milliy markazi boshlig'i Ulug'bekka chiqqanmiz, lekin bizning ichimlik suvimiz mana shu ariqdagi loyqa suvdan ichamiz. Qaynab, paxtani ichidan oqib keladigan yozdagi, hozir g'allani ichidan oqib keladigan suvlarni ichyapmiz biz. Undan tashqari qishlog'imizni yuvilib, butkul rasvo, bahor vaqti so'l bo'lib ketib, yurolmay qolyapmiz. Shu hech qanday mana ustolbalarimiz, qishloqning o'rtasidagi ustolbalarimizni hammasi xodadan yasab qo'yishibdi. Bu elektr tarmoqlariga bir necha marta murojaat qildik. Buni hech kim bizga qishlog'imizga kelmayapti. Mana prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevich ko'p narsalar xalq to'g'risida yaxshiliklarni qilyapti, obod mahallalar qilyapti. Bizlar shunday xarobaga yashab turibmiz-da. Hamma joy rasvo. Shu bir bizlarga kimdir yordam beradigan odamning o'zi yo'q. Endi Feruza opa bo'pti, nima yangi inson huquqlari milliy markazi shu opadan ham iltimos qilamiz. Shu opa ham bizlarni qishloqqa bir nazar tashlasa. Mana deputatimiz Shahnoza opaga ham bir necha marta murojaat qildik. Bizlar bizning murojaatimizda Shahnoza opa ham Oliy kengashimizning deputati ham hech qanday bizga suv masalasiga ham boshqa to'g'risida ham hech qanday yordam bera olmadi. Qanday bo'char? Mana shu o'tishog'ida yashayman. Sayyiz vaqtida qurilgan kranlar bordi, hozirgi vaqtda shu mustaqillik bo'lgandan beri umuman ishlamaydi. Hech kim e'tibor yo'q, qishloqqa e'tibor yo'q. 4-5 ta hokim almashdi. Har bir hokim kelsa, almashsa hokimga murojaat qilamiz, xo'p, va'da beradi. Suvni boshlig'iga boramiz, va'da beradi. Lekin biz ichadigan suvimiz juda qoniqasiz. Talabga joy bermaydi. Mana zakdan keladi. Zakda suvi. Sizavot suv. Aynan suv. Bu yerga yuqorisiga mollar o'lib qoladi. Eshak o'ladi. Biz kuchuk o'ladi. Buni chiqarib tashlaymizda yana qishloqqa baylab kelamiz. Kichkina rahbarlar ham ishlasin. Deputat bo'laman degan vaqtda ko'pachib qoladi deputatlikka. Uyma kirib. Bir bo'lgandan keyin yo'q tanimaymiz, ko'rmaymiz. Uyma kirdida agitasi chiqdi. Meni saylab, meni saylagandan keyin qani? Ishlasin bu ham. Kasal bor, chaqaloq bor bir. Veteranlarimiz bor, mehnat faxriylar, bechoralar shular. Juda qiynalib kecha salarkasini ertaka. 1 litr salar to'bi, men bir baliq yarim litr to'bi chirog'iga. Suv o'tiyor, nima qilsin bular? Hayot juda bir bizga qiyin bo'lib qoldi aka, gapni ochib. Tinglaydigan onlar bo'lsa, yordam qilaylik, yordam qilsin. Xalqni bir tinglasin bular. Bizlar Yakkabog' markazidan 30 kilometr. Shaharimiz shahardan 6 kilometr. Bizlar nima osmondan tushgan bizlar. Qishloqqa kirish yo'llarimiz avvarinli holatga. Yomg'ir sir etgandan yurib bo'lmaydi. Mashina yuradi, piyoda odamlar yurolmaydi bu yo'llar. Uyushma, Damas'larda uyushma 30 mingdan 25 mingdan pulni yig'adi-da, kistaga tiqadi. 10 ta dokumentalni litsenziyasi bor. 50 ta biz dokument. U kistaga kiryapti. Shuni ham bir o'rtaga qo'yayotgan bir qishloqqa, qiynalgan qishloqlarga bir qarayotgan, bir nazar solayotgan odamlar bormi yo'qmi? Bu deputatga bitta prezident boshqa hech kim ishon qolmadi o'g'anda. 1 yilga bitta hokim almashadi. Ketdi bo'shatdi. Yana bir ikki hokim almashdi. Yo tavba bir hokim degan 3 yil turishda bir qishloqdan ovozini bilsa, kasalchilar bilsa, mana mehnat faxriylar bor. Men 3-4dan oldingi tug'ilgan onalarimiz bor. Mana malat mo'malar. Shundan bir xalta ko'mir yapirsin, mana qanday ular davolanib ketgan. Faqat mana shu ishlar ko'zidan kattalar yeydi, kattalar chap biz o'tiramiz, mana ishimizni qilamiz, mayli, Xudoga shukr. Shunisiga ham shukr. Hayotimiz tinch, farovon. Lekin shunga qarab harakat qilishimiz kerak. Xalq ham, kattalarimiz ham, rahbarlarimiz ham. Ne только faqat prezidentga bor, prezidentga yoz ko'rsatamiz endi. O'zimizda aholi ichidan chiqayotgan bir yordamchilarimizni egallab hokimlarimiz bor, deputatlar bor. Kechadan oldingi suvoqlar boshlig'i bor keldi. Faqat mana dedi 19-yilda pul ajratilgan dedi. 19dan o'tdi, 20 o'tdi. Mana 21. Konkretni ayting, va boshliq suvni o'tkazasizmi, o'tkazmaysizmi desa, men vazirlikka boraman, vazirlikdan deb pul bersa, pul o'tkazsa, u pulni bersa o'tkazar. Beramiz. Televizordan ko'ryapmiz, mana hamma joyda hokimlari
qishloq yurib, odamlarni uylariga yurib, deputatlar odamlar bilan ham suhbat bo'lyapti. Lekin bizlar hali rayonimizda hokimini tanimaymiz bizlar. Bizlarga ham bir rayonimizda hokimi kelib, bir mana rahbarlar, deputatlari, prokurorlar kelib boshqa joylarga odamlar uyma-uy ko'ryapti-ku. Qarisi bor. Bu uyda ham veteranlari bor, urush qatnashchilari bor, Afg'onistonga xizmat qilgan bolalar bor berga ham. Ko'rib bir ahvolni bizdan xabar olmasa ham, shulardan bir xabar olsa, 90 ga 100 ga kirgan bolalar, momalar bor. Shularga bir xalta ko'mirmi, bir getta yordammi qilib ketsa, beryapti-ku boshqa joylar. Nima uchun bizda hokimlar kelib xabar olmaydi, xalqning ahvolini ko'rmaydi? Bunga tuman kengashlik plato shurati bilan uchrashdi. Suvaqa boshlig'i Yakaba tumani asar sabab bilan uchrashdim. Lekin ular mablag' ajratilmagan deyapti. Qilolmaymiz, mablag' ajratilsa qachongina qilamiz deyapti. Biz hozir shu masalaga tuman hokimiga ham bugun qo'shimcha arzamni berdim. Oqsoqol sifatida qo'shimcha arzamni berdim. Xalq nomidan o'zim qo'l qo'yib topshirdim.